Зато man trendi opa singillar versiyasida. Boshlaydi. Boshlab o'tsan ketasan. Зато man soat 12gacha uxlamayman. Зато man hamma narsada ayb topmayman. Зато man dangasa emasman. O, chaqqon. Зато man har bir soat ovqatlanmayman. Зато man 2 soat bo'yanib o'tirmayman. Urush ketmasa bo'ldi. Oxirida. Зато man qornim bo'lsa ham qornim yo'q deb talashmayman. Зато men o'qishni oxirigacha davom ettiraman. Зато men fitnessga bir kun chiqib shu bilan tashlab ketib yubormayman. Зато men hamma bilan urushib chiqmayman. Зато men bitta odam bilan gaplashib keyin chordiga tiqib qo'ymayman sababsiz. Urushib ketmasligi uchun videoni shu yergacha to'xtatdik. Hammaga rahmat, obuna bo'lishni unutmang.